Assalomu alaykum. Kun davomida saytimizda e'lon qilingan eng muhim xabar va yangiliklarning qisqacha tafsiloti bilan tanishtiramiz. Davlat xavfsizlik xizmati tomonidan raqobatni rivojlantirish va iste'molchilar huquqlarini himoya qilish qo'mitasi hududiy boshqarmasida bo'lim boshlig'i o'rinbosari, O'zbekiston shaharsozlik bo'yicha loyihalash ilmiy tadqiqot instituti davlat muassasasining arxitektori, Barkamol avlod bolalar maktabi direktori pora olayotganda qo'lga olindi. Batafsil video lavhada tanishing. Raqobatni rivojlantirish va iste'molchilar huquqlarini himoya qilish qo'mitasining Andijon viloyati hududiy boshqarmasida bo'lim boshlig'i o'rinbosari lavozimida ishlovchi shaxs, Andijon shahrida farmatsevtika faoliyati bilan shug'ullanuvchi mas'uliyati cheklangan jamiyatning moliyaviy holati bo'yicha o'tkazilgan tekshiruvlar jarayonida mazkur jamiyatga qarashli dorixonalar tomonidan dori vositalarini belgilangan referent narxlardan qimmat narxlarda sotish orqali iste'molchilardan 2.1 milliard so'm ortiqcha pul olinganligi holati aniqlangani yuzasidan tuzilgan dalolatnomani bekor qilib berish evaziga 30 ming AQSh dollari talab qiladi. Davlat xavfsizlik xizmatining Andijon viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan Bosh prokuratura huzuridagi departament bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda mazkur mansabdor shaxs 22500 AQSh dollari olgan vaqtida ushlandi. Qayerda bo'lishingiz? Raqobatni rivojlantirish Andijon viloyati boshqarmasida. Nima holat bo'ldi? Bu MTZ rahbarini. Nechta pul olganini bildingiz? 22500 oldi. Tergovga qadar tekshiruv davomida u muqaddam 7500 AQSh dollari olganligi ham ma'lum bo'ldi. Hozirda unga nisbatan jinoyat kodeksining 210-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoq ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan Toshkent shahrida o'tkazilgan tezkor tadbirda esa O'zbekiston shaharsozlik bo'yicha loyihalash ilmiy tadqiqot instituti davlat muassasasining arxitektori andijonlik tadbirkordan 20000 AQSh dollari olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Sizga taqdim qilingan pulda ko'rishingiz mumkin, qo'lingizdagi kukun izlari bilan boshqa da kukun izlari bor. Nima so'z yozilgan? To'g'ri. Birinchi sana olaylik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 100 ta. Birinchisi 100 dona. İkincisi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 100 ta. Kelasi ham 100 ta. Jami 200 ta. 20 yaxshi. Aniqlanishchi arxitektor, shaharsozlik hujjatlari ekspertizasi davlat unitar korxonasining Andijon viloyati filiali direktori lavozimida ishlovchi o'zining otasi bilan til biriktirib, tadbirkorga Andijon shahridagi 2 manzilda ko'p qavatli turar joy binolarini qurishga oid qurilish sohasidagi me'yoriy huquqiy hujjatlarni tegishli tashkilotlardagi tanishlari orqali rasmiylashtirib berishni va'da qilishgan. Hozirda arxitektor va uning otasiga nisbatan jinoyat kodeksining 168 hamda 28 orqali 211-moddalar bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Xizmatning Qashqadaryo viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda viloyat tumanlaridan biridagi Barkamol avlod bolalar maktabi direktori o'zining yuqori lavozimda ishlovchi tanishlari orqali Qarshi tumanidagi maktab direktorining o'rinbosarini Yakkabog' tuman maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi boshlig'i lavozimiga tayinlanishida yordam berish evaziga 55 ming AQSh dollari talab qilib, oldindan 30 ming AQSh dollari olgan vaqtida ushlandi. Hozirda unga nisbatan jinoyat kodeksining 168 hamda 28 orqali 211-moddalar bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borildi. Ijtimoiy tarmoqlarda 100ga yaqin fuqaro pensiya hisobiga tushganidan so'ng bir necha daqiqa o'tib bekor qilingani haqida xabarlar tarqatdi. Holat yuzasidan pensiya jamg'armasi quyidagilarni ma'lum qildi. Aytilishicha, Xalq banki tizimida pensiya mablag'larining yuklanishi jarayonida texnik nosozlik yuzaga kelganligi sababli ba'zi pensionerlarning bank kartalariga kirim qilingan mablag'lar bekor qilingani holati yuzaga kelgan. Mazkur holat jami pensiya oluvchilarning 3%da kuzatilgan. Hozirda ushbu xatolik bartaraf etilib, bekor qilingan pul mablag'lari bank kartalariga qaytarilmoqda. Prezident huzuridagi Davlat xizmatini rivojlantirish agentligi axborot xizmatidan ma'lum qilishlaricha, nogironligi bo'lgan shaxslarga mo'ljallangan vakant lavozimlar uchun ochiq tanlov e'lon qilindi. Ijtimoiy himoya milliy agentligi, vazirlik va idoralar hamda korxona tashkilotlar bilan hamkorlikda tashkil etilayotgan tanlovga oid ma'lumot agentlikning vakant lavozimlarga oid ochiq portaliga joylashtirildi. Nogironligi bo'lgan shaxslarga mo'ljallangan vakant lavozimlar uchun ochiq tanlovlar soddalashtirilgan tartibda tashkil etiladi. Bunda tanlovning barcha bosqichlari ish beruvchi tashkilot tomonidan tashkil etiladi. Ushbu vakant lavozimlar uchun tanlovlarda test sinovi o'tkazilmaydi. Farg'ona viloyatida tez tibbiy yordam sifatini yaxshilash, ularni aholiga yanada yaqinlashtirish borasida muayyan ishlar amalga oshirilmoqda. Batafsil muxbirimiz lavhasida tanishing.
Ramazon oyining shukuhli kunlarida Qo'qon shahar shoshilinch tibbiy yordam shifoxonasiga Fiat rusumidagi reanimatsion avtomobili tantanali topshirildi. Tadbirda viloyat sektorlari rahbarlari, tibbiyot sohasi mutasaddilari, jamoatchilik vakillari ishtirok etdi. Tadbirda so'z olgan viloyat hokimi Xayrulla Bozorov Qo'qon shahar shoshilinch tibbiy yordam shifoxonasiga taqdim etilayotgan ushbu zamonaviy reanimobil qo'qonliklar va shaharga yaqin atrofda yashovchilarga tezkor xizmat ko'rsatish sifatini oshirishga xizmat qilishini ta'kidladi. Qo'qon shahrida bugungi kunda tez yordam xizmati shahar aholisining 309 mingdan oshiq aholiga tez tibbiy yordam xizmati ko'rsatadi. Rahbariyatimiz tomonidan berilayotgan mana hamma qulayliklarga ega bo'lgan zamonaviy o'sha chet el davlatlarida ishlaydigan reanimobil mashinasini bugun taqdim qilinyapti. Buni afzalligi albatta bu birinchidan bu ichida yaratilgan o'sha stasionarda ko'rsatilgan bemorlarga to'liq yordam mana shu transport ichida yo'nalishda qayta bo'lishdan qayta nazar bemalol mukammal yordam ko'rsatishga imkoniyati bor. Chunki hamma jihozlar eng oxirgi zamonaviy chet elda ishlab chiqarilgan o'sha texnikalar bilan mutaxassislar bemalol o'sha reanimatsion chora-tadbirlarni ko'rishga imkoniyatlari bor. Yurak to'xtab qolishlari bor, nafas tizimidagi o'zgarishlar bor. Mana shunday holatda ichida o'rnatilgan yurakni o'sha bo'limda qiladigan ishni mashinani ichida bemalol qilib yordam ko'rsatib, bemorni o'sha o'limdan olib qolish imkoniyatiga ega. Mehmonlar reanimobilning imkoniyatlari bilan yaqindan tanishdi. Dunyoning tibbiy jihozlari ishlab chiqarishga ixtisoslashgan eng ilg'or kompaniya tomonidan ishlab chiqarilgan o'pkaning sun'iy ventilyatsiya apparati, defibrillyator monitor, ko'chma ko'p kanalli EKG apparati, reanimatsion chemadan, ko'p funksiyali kushitka va boshqa ko'plab zaruriy jihozlar o'rnatilgan bo'lib, favqulodda holatlarda tezkor jarrohlik amaliyotlari o'tkazish imkoniyati mavjud. Xorij xabarlari. Shvetsiya 1991 yildan beri kuzatilmagan aprel oyi sovuq haroratini boshidan kechirmoqda. Azertach xabarida mamlakat janubida kuchli qor yog'ishi transport harakatini to'xtatib qo'ygani, natijada ko'p kilometrlik tirbandliklar paydo bo'lgani aytilgan. Meteorologlar Västerbotten okrugida kechasi -32.4, Laplandiya tog'ida esa -34.1 darajani qayd etdi. Gidrologiya va meteorologiya instituti mutaxassisi Erik Haygard Olsen fikricha bu hozirgi mavsum uchun juda sovuq hisoblanadi. Buyuk Britaniyada o'g'irlik soni rekord darajaga ko'tarildi deb yozgan Telegraph nashri Milliy statistika boshqarmasining yillik hisobotiga tayanib. Har 10 o'g'irlikning 7 holati, ya'ni 71% odamlar pulini o'marish, masalan, cho'ntak o'g'irligi, shuningdek, velosiped olib qochish bilan bog'liq deyiladi maqolada. Ko'ngilsiz hodisalar ko'pincha ertalab yoki kunduzi sodir etilmoqda. O'tgan yili ushbu ko'rsatkich 67% edi. Nashr yozishicha, jinoyat bo'yicha ekspertlar o'g'irlik ko'payishiga bunday holatlarni aniqlash va topish ko'rsatkichi kamayib ketgani, qolaversa, mahalliy politsiya faoliyati doirasida keskin qisqarganini sabab sifatida ko'rsatishyapti. Yaponiyaning Miyazaki muzofotida yashin chaqnab maktab futbol maydonida o'ynayotgan 16 kishini jarohatladi. Jabrlanganlar kasalxonaga yotqizilgan. Ulardan 2 nafarining ahvoli og'ir. Mahalliy teleradio kompaniya xabarida yashin urganlar yurak xurujiga uchragani aytilgan. Yaponiya meteorologiya agentligi iliq va nam ob-havo past bosimga sabab bo'layotgani, yomg'ir bulut to'planishi va chaqmoq chiqishi uchun sharoit yaratayotganidan ogohlantirgan. Sport xabarlari. FIFA Hakamlar Qo'mitasi Parij 2024 Olimpiya o'yinlarining futbol musobaqalaridagi o'yinlarni boshqarishda ishtirok etadigan 45 davlatdan 89 nafar hakamlar ro'yxatini e'lon qildi. Olimpiya o'yinlarini boshqarib borishda 21 nafar hakam ishtirok etsa, ularga qanotlarda 42 nafar, video o'yin rasmiysi sifatida 20 nafar va yordamchi hakam vazifasida 6 nafar hakam ishtirok etishi belgilandi. E'tiborli jihati, FIFA e'lon qilgan Parij 2024 futbol hakamlari ro'yxatida O'zbekistonlik hakamlar nomi ham qayd etildi. Professional boksda muvaffaqiyatli faoliyat ko'rsatayotgan hamyurtimiz Bektemir Meliqo'ziyev Nyu-York shahrida 20 aprel kuni o'zining navbatdagi jangini o'tkazadi. Mazkur jangda u o'ziga tegishli VBA Intercontinental kamarini fransiyalik Pierre-Hubert Debombidan himoya qiladi. Jang dunyoning mashhur DAZN platformasi orqali translyatsiya qilinadi. Eslatib o'tamiz, Bektemir Meliqo'ziyev bugunga qadar professional ringda 14 ta jang o'tkazib, ularning 13 tasida g'alaba qozongan va bitta mag'lubiyat alamini totgan. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimiz orqali bizni onlayn kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.